Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, yaxshimisizlar? Hongqi ishqibozlariga Hongqi 250 talik воздушное охлаждение bilan 250 kubaturali motorimiz воздушное охлаждение bilan, kuzov razmerlari 2.20 ga 1.35, 1.40 shunday. Yuk ko'tarish hajmi 1 tonna 800 kilogacha. Shu modelimiz narxiga kelsak, 24 million so'm. Va yanada Hongqi mototsiklimiz 200 ligi, bu ham воздушное охлаждение bilan, kuzov razmerimiz 2 metrga 1.35, 1 tonnadan 1,5 tonnagacha yukka moslashgan Hongqi mototsiklimiz, original Lifan motor. Buni motori чистый воздушный lar, Lifan motor bo'ladi. 200 ligi va 250 ligi bo'ladi. Razmer, kuzov razmerida farqi bor. Narxiga kelsak, buni narxi 1900 dollar yoki 23 million so'm qilib beryapmiz. Chegirma asosida, kreditga biroz qimmat bo'ladi. Naqd pul asosida chegirmamiz bor. Va mashhur 250 talimiz suvlisi, 250 kubatura, 2.20 ga 1.40, 2 tonnalik modellarimiz bu yashillar. Kuzov razmerlari 2.20 ga 1.40, yuk ko'tarish hajmi 2 tonna. Ballon 55 ligi. Bular 50 ga 12, 200 liklar. 250 niki 55 ga 12. Yashil rangdagi va boshqa ranglari ham bor. Narxiga kelsak, 28 million so'm. Naqd pul asosida chegirma, kreditga biroz qimmat bo'ladi. Va yana boshqa modellarimiz ham bor. Hozir terish jarayonlari ketyapti. Albatta. Resorlar 200 talikniki. Bu yerda разобранный ehtiyot qismlari, motor korobkalar, задний мост, ballonlar, kuzovlar, ko'k rang, qizil rang, военный rang va yanada qo'sh ballonlarimiz 250 kubatura, kuzov razmeri 1.5 ga 2.20, motor 250 kubatura, yuk ko'tarish hajmi 2,5 tonnagacha. O'sha ballon чистый Hongqi suvli motor, vilkalar 90lik, radiatorli, военный rang, yashil rang, qizil rang, ko'k rang, ranglari hammasidan bor. Buni narxiga kelsak, 30 million so'm qilib beryapmiz. Kreditga yanada biroz qimmatlashadi. Naqd pul asosida chegirmasi bor. Va yanada o'ta mashhur Malish mototsiklimiz, kuzov razmeri 1.20 ga 1.70 lik, motor 139 lik, suvli, 500-800 kiloga moslashgan mototsiklchamiz. Buni narxi 18 million so'm. Va 250 kubatura ko'taradiganimiz silindrli, 2 tonnalik ko'tarib chappa qiladiganimiz. Buni narxi 31,5 million so'm. Kuzov razmeri 2.20 ga 1.40, 2 tonna yukni ko'tarib tushirish qobiliyatiga ega mototsikl, motori 250 talik, radiatorli, silindr mana zapaskalari bor. Elektronniy ko'tarib tushiradigani. Va bunisi esa 200 kubaturamiz ko'tarib to'kadigani, 1,5 tonna yukka moslashgan ko'tarib to'kadigan kuzov razmerimiz 2 metrga 1.35lik. Bu ham silindr 1,5 tonnaga moslashgan, 1,5 tonna yukni ko'tarib to'kishga. Motor 200 lik radiatorli. 1,5 tonna yukka moslashgan mototsiklimiz. Mana bu modelimiz ham bor, qo'sh balonli, 200 kubaturali motor, silindrli, механический. Mana bu silindr ko'tarishlari механический. Narxi kabinasi bilan 30 million so'm. Naqd pul asosida. Va bu ramalari 200 kubaturalik ramalari yig'ishga tayyor holatda keltirilgan ramalarimiz. Hurmatli mijozlar talabiga qarab hamma modelda Xunjini 7-8 xil modeli bor, undan ko'proq ham. Hamma modellaridan narxlarida farq qiladi. Murojaat qilsalaringiz pastdagi telefon nomerlarga. Bizni manzilimiz Samarqand viloyati, Ishtixon tumani, Borlos mahallasi, Chordara qishlog'ida joylashgan. Ikkinchi telefon nomerimni ham aytib o'taman: 97lik 942 07 68 ga murojaat qilishlaringiz mumkin. 97lik 942 07 68 yoki 99lik 712 09 68. Salomat bo'lasizlar.